Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoroligimizda tanib bo'lmas darajada o'zgargan o'zbek mashhurlarini sizlarning e'tiboringizga taqdim etamiz. Demak, xonanda Hosila Rahimova nega u kundan-kunga yosharib va o'zgarib bormoqda? U bunga quyidagicha javob berdi. Inson chiroy uchun emas, balki erkin harakatlanishi uchun ham ortiqcha vazndan xalos bo'lish kerak. Chunki yoqlar inson salomatligini yomonlashishiga eng muhim omil va sabablardan biridir. Shu bois men ham ozishga jiddiy qaror qildim. Sog'lom ovqatlanishga amal qilaman va ko'proq jismoniy mashqlarni bajaraman va har kuni 2 soat vaqtimni yugurishga sarflayman. Yog'li, sho'rva, shirin ovqatlarni iste'mol qilmayman. Kunlik rasionimni asosan sabzavotlik, salatlar va mevalar tashkil etadi. Shu bilan birgalikda ko'p suv ichaman. Xonanda Ozoda Nursaidova. Xonanda 2015-yilda sog'lig'idagi muammolar sabab ozishga jiddiy qabul qilib harakat qilgan. U intervyularida shunday deydi: "Turkiyada laboratoriya operatsiyasidan o'tib qaytdim. Anchadan buyon kinayotgan professional kasallik. Murakkab qo'shiqlar kuylayotganda bosim qo'shiq tufayli qoringa tushadi. Shunda qorin operatsiya qildirdim. Bunda oshqozonimning ham yarimini kesishga to'g'ri kelgan. Bugungi kunda qattiq parhez tufayli deyarli oddiy suv bilan kun o'tkazyapman. Bugunda xonanda bir necha yil oldingi Ozoda Nursaidovadan butunlay farq qiladi. Xonandaning ko'rinishi 6 yil ichida juda ham katta o'zgarishlarga uchragan. Va Nilufar Usmonova. Ko'pchilik ayollar tukurukdan keyin semiradi. Menda ham har bir farzandimni dunyoga keltirgach vazn to'plash bilan bog'liq muammolar bo'lgan. Parhez qilishim qiyin. Shu bois ko'proq meva, suv, sabzavotlarni iste'mol qilib, muntazam sport bilan shug'ullanaman. Chunki parhezda yog'larning erishi juda ham passiv bo'ladi. A jismoniy mashqlar bilan shug'ullanganda esa juda ham faol bo'ladi. Shu bois faqat parhez bilan kutilgan natijaga erishish juda ham qiyin. Kamola Oripova. 63 kiloga ozdim, yana 10 kilo tashlashim kerak. Shu kungacha ko'p marotaba parhez qilganman. Jismoniy mashqlarni aytmasa ham bo'ladi, ammo hech qanday natija bo'lmagan. Shundan so'ng 2020-yilning 8-fevral sanasida oshqozon kestirish operatsiyasidan o'tishga majbur bo'ldim, chunki ortiqcha vazn tufayli qandli diabet, qon bosimi va yurak og'riqlari paydo bo'layotgan edi. Operatsiya 90 kg'dan kam vazn insonlarga qo'llaniladi. Operatsiyadan so'ng 1 yil ichida 43 kilo vazn yo'qotdim. Shukrki, bu amaliyot farzand ko'rishimga ham salbiy ta'sirini ko'rsatgani yo'q va yana 10 kiloga ozishni rejalashtiryapman. Xonanda Ziyoda. Qanday ozdingiz degan savolni har kuni eshityapman. Ozdiradigan dorilarni qo'llanganim yo'q. Faqatgina yugurish yo'lakchasiga har kuni 50 yoki 60 daqiqa shug'ullanaman. Shu bilan birgalikda suyuqlik iste'mol qilib, kaloriyaga boy taomlardan tiyilyapman. Meni vazn to'plaganim yuzimda darrov seziladi. Natijada u qadar yuqori bo'lmasa-da, odamlarda semiribdi degan taassurot uyg'otadi. Rostda qancha vazn yo'qotayotganimni hisoblayotganim yo'q. O'zimni juda ham yengil his qilyapman. Demak, ozyapman. Miyassar Berdiqulova. Haqiqatan ham 3-4 yil oldin juda ham vazn to'plagan edim. Bu o'z-o'zidan sog'liqqa ham juda ham jiddiy ta'sir etar ekan. Shu bois sog'liqni tiklash uchun ozdim. Dietadagi juda ham jiddiy rioya qilaman. Fitness bilan muntazam shug'ullanaman va tabiiy giyohlar yordamida tayyorlangan damlamalarni ichaman. Bu usulda ozish qisqa muddatda o'z samarasini bermaydi, lekin turli dori-darmonlarga nisbatan juda ham bezarardir va juda ham xavfsiz hisoblanadi. Keyingi paytlarda yuzingizni operatsiya qildirganmisiz deb so'rashyapti. Yuzimdagi ajinlarning kamayishi va terini tortilishi ham sog'lom o'tishning sababidir. Shu kungacha 25 kilo vazndan qutuldim. Endilikda shu vazmni yo'qotmaslik niyatidaman. Zuhra Soliyeva. Oshqozonimni kestirishga majbur bo'ldim. Hayotda u qadar ishtahali inson emasman. Bundan tashqari kunimning eng kamida 10 soat harakat bilan o'tadi. Ayni karantin davri kuchaytirilgan paytda uydan chiqmay kuniga 7-8 soat jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullandim. Eng alam qilgani 1 gram ham vazn yo'qotmabman. Keyin bilsam, bu holatning sababi va boshqa ekan.
Shifokorlar gormonlarimda jiddiy muammo borligi va bu stresslar natijasida yuzaga kelganini aytishdi. Yoshman, g'amni yenga olaman deb o'ylarkan. Ammo u inson organizmida o'z zaxirasini to'plab borar ekan. Shifokorlar kamida 40 kilo vazn tashlash kerakligini aytdi. Shu bois oshqozonni kichaytirish amaliyotiga rozilik berdim. Operatsiyadan so'ng 1 oyda 20 kilogrammgacha vazn yo'qotdim, deydi aktrisa Zuhra Soliyeva. Do'stlar, videorolikka yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham aslo unutmang.